Assalomu alaykum, mashhur avtobus a'zolari. Xudo xohlasa, mana yangi yana mashinalar qo'shib qo'ydik. Xudo xohlasa, yoqadigan mashinalar ham bor. Narxlari arzon. Hop, 12, 14, 12 Spark, Spark so'rayotganlarga. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Bu 2020. Hop. 2010. 15. Nexia so'rayotganlar bo'lsa, Nexia ham olib kelib qo'ydik mana. 2009. Xudo xohlasa, narxlari 2600 dollarga berib yuboramiz, 3800 ga berib yuboramiz, akalar. Buni 2500 dollar deyapmiz. Buni 7300 dollar deyapmiz. Buni 4800 deyapmiz. 3800. Narxi nechi pul edi? Buni 2600. 2600 dollar deyapmiz buni. Xudo xohlasa, Yengillab beraveramiz. Kelaverasizlar. Yoqadigan narxlar qilib qo'yganmiz. Kelaverasizlar, do'stlar. Aloqadamiz. Pastda nomer qoldirib ketaman. Bemalol aloqaga chiqib, telefon qila olasizlar. Bosamiz, do'stlar. Gol.